Mipando Mebel jamoasiga murojaat qilganmiz. Bugun chiroyli tarzda mebellarimizni yetkazib berishdi. Mipando Mebel jamoasiga katta респект va ularga chiroyli mebellar uchun o'zimizni tashakkurimizni bildirib qolamiz. Aziz do'stlar, albatta bir necha oy oldin Mipando Mebel jamoasiga murojaat qilganman va o'zimni didimga munosib men aytgan narsalarni chiroyli tarzda yetkazib berishdi. Ularga juda ham tashakkurimni bildirmoqchiman va Mipando Mebel jamoasiga bemalol ishonib murojaat qilsanglar bo'ladi, chunki o'zim shaxsan ko'rdim, juda ham chiroyli tarzda barcha mebellarni insonga qulay bo'lgan ravishda yetkazib berishdi va o'zimni didimga juda ham munosib bo'ldi. Mipando Mebel jamoasiga omad va zafarlar tilab qolaman.